Hurmatli mijozlar, bizni omborimizga xush kelibsizlar. Eng ulgurji narxdagi, оптом tarqatib turgan narximizdagi bagetlarimizni hammasini bitta-bitta tanishtirib chiqamiz. Серый ga tillarang kombinatsiya bo'lgan. Mana bu shampan rang yoki tillarang deymiz ko'proq. Bu bagetlarimiz do'mboqcha deb ataladi. Bo'rtib chiqqanligi uchun tepada ko'rinishi chiroyli bo'ladi. D kodli bagetimiz deganda bu rang tanlamaydi. Har xil fasondagi uylarga, har xil rangidagi uylarga bemalol chiqaveradi. Ruschada необычный deyiladi yoki dollar rang deymiz. O'zi buni ishlab turgan mijozlarimiz ko'rganda, ko'zi bilan ko'rganda kulib yuboradigan цвет, chunki eng ходовой bo'lgan, eng uchadigan. Bu полоска li bagetlarimiz молочный ga tillarang kombinatsiya bo'lgan, eng ходовой, eng yaxshi ommabop полоска li ikkita chiziqli, eng bu ham ходовой bo'ladigan, tezda tugab qoladigan bagetlarimizdan. Xuddi shuni, xuddi shu holatda shampan цвет i ham bor. Bu 15 santimetrli bagetni 12 santimetrli qilingan, hamyonbop qilingan versiyasi. Ikki xil kombinatsiyada, pasti naqshli, tepasi high-tech. Neoklassika, klassika, neoklassika bir-biriga aralashgan holati. G1530 deb nomlangan bagetimiz, bu ham 4 xil, 5 xil, eng ходовой ranglarda. Bemalol aloqaga chiqib murojaat qilishlari mumkin. Bizda ulgurji narxlarda ikkitalik, keyin bittalik ножка larimiz ham bor. Ulgurji narxlarda, bunaqa narxlarda faqat bizda topasizlar xolos. Boshqa joyda topish qiyin. Mana bunday потолочный karnizlarimiz, 3 yo'lli потолочный karnizlarimiz оптом narxlarda, ulgurji narxlarda, bomba narxlarda qilib O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Xitoyniki оптом narxda, ulgurji narxda, bir-biriga ursak ham краска lari hech qaysi mana defekt bo'lmaydi. Oqqa tillo rangligi ham bo'ladi mana shu eng go'zal ranglarda. Pardachilarimizni оптом tarqatadigan, baget karniz sotadigan dilerlarni hammalarini taklif qilamiz hamkorlikka. Bemalol aloqaga chiqib murojaat qilishlari mumkin. Telegram, Instagram, YouTube kanallarimiz hammasida xudo xohlasa birga birgamiz hammamiz. Qo'shni Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistondagi mijozlarimizga ham, hammalari bizni yaxshi biladi, tanishadi. Ularga ham ulgurji narxlarda tavsiya qilamiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin.